Mana endi bolada qo'rqoqlik belgilari ko'rilsa yoki bola qo'rqoq bo'lsa, nima qilish kerak, nima qilmaslik kerak? Birinchidan, qo'rqayotgani uchun jazolamaslik kerak. So'kmaslik kerak. Chunki o'zi xohlab qilayotgani yo'q bu narsa. Buni o'zingiz nima qilib qo'ydingiz? O'rgatib qo'ydingiz. Jazolab bo'lmaydi bolani qo'rqayotganligi uchun. Bu birinchidan. Ikkinchidan, ustidan kulmaslik kerak. Uchinchidan, qo'rqayotgan narsasiga turtmaslik kerak. Ya'ni masalan, itdan qo'rqayotgan bo'lsa, yoniga itni olib kelib silab qo'y boshini shuni. Bitta silab qo'y. Qara, yo'q. Qo'rqayaptimi? Turtib bo'lmaydi. Nimadan qo'rqayotgan bo'lsa, tashlab yuboraman suvga deysiz, yo bo'lmasam suvdan qo'rqayotgan bo'lsa, qorong'idan qo'rqayotgan bo'lsa, qorong'iga tiqib qo'yaman deysiz. Nima bo'lsin? Chiniqsin deb qo'yasiz. O'rgansin. Buni zarari katta bo'ladi. Zarari katta bo'ladi. To'rtinchisi, yosh bolangizni qalbiga yomon ta'sir qiladigan filmlarni ko'rsatmaslik kerak. Kinolarda chegaralash kerak. Xohlagan narsasini ko'ryapti bolalar hozir. Ya'ni masalan, o'sha bir dahshat filmlarda qo'yadi, nima bo'ladi biz dilda? Ha, o'shanaqa ujuslar. Shunaqa o'xshatib qilganki, katta odam ham ko'rsang qo'rqib ketasan ba'zida. Indamay turib, va deydi. Bu katta odamda ham yuragi tushadi, yosh bolani ot ustida yuragi tushadi. Shuning uchun ko'rayotgan kinolarini bir qator elidan o'tkazib qo'yishlik kerak. Xo'p, bu yosh bola qo'rqayotgan bo'lsa, unga nisbatan qilish kerak bo'lmagan ayrim ishlar. Endi bola qo'rqayotgan bo'lsa, nima ishlarni ota-ona qilishligi kerak? Birinchidan, uni so'zlariga diqqat bilan quloq tutishlik kerak. Aytmoqchi bo'lgan gapi bordir. Ehtimol uni qo'rqitayotgan narsa haqida so'ramoqchidir sizdan bir narsani. Yo'q, siz vaqtingiz yo'q. Mana bu jur'atsizlik degan darsimizda aytilgan. O'tirib gaplashinglar bolalaringiz bilan. Xuddi katta odam bilan gaplashgandek. Vaqtingizni hech bo'lmasa 2 marta ajratinglar haftasiga. Ehtimol so'rar sizdan bir narsani. Javobini olsa ehtimol qo'rqmay qolar. Demak, birinchisi uni so'zlariga diqqat bilan quloq solishlik kerak. Ikkinchidan, hozir aytib o'tdik, sog'lom aqidani uni qalbiga joylashlik kerak. Chunki koinotda hech bir narsa Allohning izni ixtiyorisiz bo'lmasligini tushuntirish kerak. Taqdirda senga yetishi yozilgan narsa adashmaydi. Va taqdirda senga yetishligi yozilmagan narsa ham adashmaydi. Allohni aytgani bo'ladi degan e'tiqodni bolaning qalbiga joylashlik kerak. Undan keyingisi, uni yolg'iz emasligini unga uqtirishlik kerak. Uni ota-onasi yaxshi ko'rishligi, aka-ukalar yaxshi ko'rishligi, unga bir yordam kerak bo'lsa, yolg'iz emasligini unga uqtirishlik kerak. Hamda u qo'rqayotgan narsani haqiqatini bayon qilib berish kerak. Ibratli hodisalarni, ibratli qissalarni gapirib berishlik kerak. Mana shu boy aytdik, chiniqtirishdi. Qo'sh tirnoq ichida chiniqtirish hojati yo'q. Qo'rqayotgan narsasiga turtib bo'lmaydi bolani. To' nima ekanligini tushunib olmagan uchun turtib bo'lmaydi. Nima qilishlik kerak? Qorong'idan qo'rqayaptimi? Mana o'tgan safar ham aytganman. O'sha qo'rqayotgan qorong'iga billa chiqing. Uyda burchagimi yoki xas tomon, tom ustimi, podvalmi, bilas qo'rqayaptimi qorong'idan? Ota sifatida qo'lidan ushlab, olib tushing, o'tiring shu yerda. Jim o'tiring. Ko'rsin hech narsa yo'qligini. U o'ylagan, vahima qilgan har xil ajinalar, jinlar yo'qligini ko'rsin. Xotirjamlikni shu yerda his qilsin. Ine qo'rqmaydigan bo'ladi. Tushuntira oladimmi? Mana vazifa. Xususan qorong'udan qo'rqadi bolalar. Jiyammidi, o'g'ilmidi, qizmidi, yetalab olib shib bilib o'tiring. Chunki qo'rqayotgan narsa, uni qo'rqitayotgan sabablar yo'q bo'lsa, qo'rquv ham o'z-o'zidan ko'tarilib chiqib ketadi. Birodarlar, siz bilan bizning eng katta g'amimiz farzandlarning tarbiyasi bo'lishligi kerak. Chunki aytdik, ko'zingiz yumilishi bilan siz uchun qadrli bo'lgan hamma narsa to'xtaydi. Pulingiz ham qoladi,
mansabingiz, obro'yingiz, uyingiz hamma o'z qoladi. Faqatgina siz bilan tushib ketadigan narsa solih amalingiz bo'ladi. Va shu solih amalni davom qilib turadigan farzandingiz sizga jo'natadigan duosi qoladi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Videoyimiz tez chiqish uchun videoyimizga like tugmachasini bosing. Albatta obuna bo'lishni unutmang.